Gen taraftan bile 2022-2021 variant ham bor. Ikkilanchi bank orqali olishingiz mumkin. Kobalt taraftan bile 2019 ikkinchi payiz esa ikkilanchi bank orqali sotishimiz mumkin. Gen taraftan bile 2014 ikkinchi payiz esa va yana Kobalt taraftan bile 2018 ikkinchi payiz esa ikkilanchi bank orqali ham sotamiz. Gen taraftan bile 2019 3-chi payiz esa avtomat korobka. Nexeka taraftan bile 2015 Sherabotdan. Matiz 5 so'raganlarga 2006. Nexeka taraftan bile 2014. Matiz taraftan bile Sarasedan 2004 benzinda. Va yana Matiz so'raganlarga Sarasedan 2009 sotib gen tara olamiz. Va yana Matiz taraftan bile 2009. Lava so'raganlarga 2019 Angordan. Bu dabavkaga dokumental bor albatta. Tiko so'raganlarga 2001 benzinda Sarasedan. Barcha yangilik sonsar bilan Surxon media hamda Surxon TV kanali bugun sana 30 yanvar 2022 yil Surxondaryoda Dana mashin bozoridan sotilayotgan mashina narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Variantga bor deb aytamiz. Oladiganlar bo'lsa bog'lanasizlar. Videomizni yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Qanunda videoni boshladik. Gentra avtomobili 2020-2021 Gentra avtomobili sotiladi. Yangi Gentra, bor yo 3000 km yurgan Gentra. Xo'p, manaqa oldin taraflardan ko'rsa sizlarga. Xo'p, tex pasport 2020 kuzib 2021 Gentra avtomobili, yangi Gentra. Xo'p, mana balonlarni ham ko'ryapsizlar. Xo'p. Ikkinchi payinsa Gentra azonacharimiz 3993 km yurgan. Xo'p, mana ge. Chiqol poli qilinmagan. Xo'p, mana Gentra 2020-2021 metan bez probek naqdga. Mana 2020 ekan. Kuzib 2021 tex pasporti ekan. Xo'p. Mana ge. Gentra avtomobili. Metan ham qo'yilgan, ko'ryapsizlar, kalpaklar turibdi, orqada taqilmagan hali. Xo'p. Yangi Gentra olaman deganlarga kuzib 2020, tex pasport 2021 Gentra avtomobili. Ana yerda ma'lumotni ham yozib qo'yib aytamiz. O'qib ko'rishingiz mumkin albatta. Zavod metan bez probek naqdga bank orqali sotiladi ham. Ikkinchi bank orqali ham sotiladi. Oladiganlar bo'lsa albatta bog'lanasizlar. Aka, narxi necha pul bu Gentrani? 13200 dollar aka baho qo'yapti. Xo'p, variantga buningiz aka. Ikkilanchi bank orqali ham olishingiz mumkin. 13200 baho qo'yapti. 3000 km'dan oshiq yurgan Gentra avtomobili. Telefon raqam 97550 1414. Shu nomerga albatta bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Xo'p, 3000 km'dan oshiq yurgan Gentra avtomobili. 2020 kuzib 2021 tex pasport. 13200 aka baho qo'yapti albatta. Endi egasi aytgan bahoni men sizlarga tanishtirib o'taman. Ma'qul kelsa bog'lanasizlar albatta. Gentra avtomobili 2014 Gentra sotiladi. Xo'p, mana aka. Aka, kraska qanday? Ikkinchi payizsa? Chistik. 2014 chistik ikkinchi payizsa Gentra avtomobili benzinda turibdi. Xo'p, mana aka, ko'rishingiz mumkin. Konditsioner, rullar, gidravlika benzinda. Xo'p, balonlar yangi turibdi. Xo'p, salonchilarini ko'rsataman. Chiqol poli qilinmagan. Probek qancha aka? Probek 90000 km yurgan Gentra avtomobili. Xo'p, mana orqa salonlari. Xo'p, benzinda Gentra avtomobili. Zapaskasigacha yangi. Xo'p. Mana Gentra bu yonini ham ko'rsatdi. Aka, necha pul yapti Gentrani? 3 million so'm aka baho qo'yapti Gentrani. Yil necha edi aka? 2014 ikkinchi payizsa Gentra avtomobili 14mi 3mi? 3 million. 3 million so'm aka baho qo'yapti. Savdo necha bo'ldi aka? 97. 3 baho qo'yilyapti, 97 savdo bo'ldi ekan. Kelishtirib beramiz aka. Kraska tozami aka? Kraska toza. Nomerni ayting aka. 91lik. 972. 57. 73. 73 nomerga bog'lanasizlar. Variant bormi yo'qmi aka? Variantini gaplashamiz. Kobalt avtomobili 2019 ikkinchi payizsa metallar qo'yilgan, kraskasi yo'q, toza kobalt deyapti akamiz. Xo'p, 2019 ikkinchi payizsa. Xo'p, Kobalt avtomobili 4 ta balon yangi, metan bor. Xo'p, mana motor qismlarini ko'ryapsizlar. Xo'p, 1.5 motor. Xo'p, konditsionerlar, metallar, ABS tormozlar bor. Xo'p, aka, yurgan qancha mashinda? Yurgan 56000. Shunga bo'lgan dedingiz-a? Shunkalar bo'lgan. Balonlar yangi, kraska toza. Xo'p. Mana chiqol poli qilinmagan, nikel kobalt olib chiqarilgan.
Xo'p, 56 000 km yurgan Cobalt avtomobili. Xo'p. Aka, orqa salonlari ham toza, chiqolporlik taqilmagan. Xo'p, metan 90 talik, ha? Xo'p, necha pul deyapsiz aka Cobalt'ni? 2019 ikkinchi paytda 56 000 yurgan 116 million so'm aka baho qo'yapti. Xo'p, aka savdo bo'lganmi yo'mali? Savdo bo'lgan yo'q. Variant bormi yo'mi aka? Naqdga bo'lsa sotamiz deb 116 baho qo'yilyapti. Kelishtirib beramiz. Ikkilanchi bank orqali ham sotishi mumkin, ya'ni olishingiz mumkin. Nomerni ayting aka, telefon raqami. 97lik 513 0010. Shu nomerga bog'lanasiz albatta. Gentra avtomobili 2019 3-chi paytda Gentra. Xo'p, aka oq Gentra. Aka kraska qanday? Kraskasi toza. Xo'p, 4-chi pakleyna metallar qo'yilgan. Aka yurgani qancha? 26 000 dan oshgan. 26 000 Kraskasi toza deyapti. Xo'p, mana balonlar 8-chi avtomat korobka Gentra avtomobil. Tevak luk ham bor. 3-chi paytda Gentra. Xo'p, 18 000 yurgan dedingizmi? Qancha yurgan? 18 000, 28 000. 28 000 km yurgan 2019 Gentra avtomobil avtomat korobka 3-chi paytda Denodan. Xo'p, kraskasi toza deyapti aka. Metan aka 100 talik, 90 talik. Tagida albatta zapaskasi bor. Bor zapaskasi. Xo'p. Surxonmedi. Aka necha pul deyapsiz Gentra'ni? Avtomat korobka Gentra 140 million aka baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi yo'q aka? Savdo bo'lgani yo'q. 140 baho qo'yilyapti albatta kami bor. Xo'p, variant bormi yo'q aka? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q, naqdga. Nomerni ayting aka. 99lik 454 21 21-23 nomerga bog'lanasizlar, variant yo'q, naqd kelsa sotamiz deb aka. Cobalt avtomobili 2018 ikkinchi paytda Cobalt, kraskasi toza 100% deb aytamiz. Xo'p, mana bu yonlar bilan ko'rsak sizlarga. 2018 ikkinchi paytda kraskasi toza, 4 ta yangi balon qo'yilgan Altair. Xo'p, benzin damoshin, mana motorlarni ko'rishingiz mumkin, toza. Xo'p, aka yurgan qancha? 105 000 km yurgan, halol yurgani. Hadoylar zo'r aka. Hadoylar cho'tki deyapti. Ana keyin 6 yil balonlar 105 000 km yurgan Cobalt avtomobili. Xo'p, chiqol qilingan, poli qilinmagan. Mana salonchilari ko'rishingiz mumkin. 105 000 km yurgan benzinda. Benzinda yurgan Cobalt avtomobili. Yili necha edi? 2018. Xo'p, mana orqalari. Sizlar ko'rsangiz, zapaskalar bor. Xo'p, aka necha pul deyapsiz endi buni? 110 million so'm aka baho qo'yapti. 2018 mi? 2018 ikkinchi paytda 110 million baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi yo'q aka? Savdosi 95 ga bermadik. 110 baho qo'yapti, 95 ga berilmadi, kelishtirib beriladi. Naqdga, variantga aka, shuni ham ayting aka. Bank beramiz. Cheriz bank, ya'ni ikkilanchi bank orqali olishingiz mumkin. Nomerni ayting aka. 99lik 426 36 77 shu nomerga bog'lansa shu akaga ikkilanchi bank orqali ham olishingiz mumkin. Mashina qayerdagi aka? Denodan. Nexeka avtomobili Sherobotdan 2015 oq Nexeka avtomobili. Xo'p, aka kraska qanday? Krilada bir qarish, kapot yarimda kraskasi bor. Metan qo'yilgan, 1.6 motor, 5 kondisioner, rol gidravlika. Motorlar qanday aka? Motorlar zo'r. Xo'p, ikkita joyda kraskasi bor. Mana balon qismlari. Oz-oz. Xo'p, aka probeg qancha? Probeg 2 ko'rik. Salon ichi prosta, oynalar ruchkada albatta. Xo'p, 2 ko'rik, ya'ni 200 000 km yurgan Nexa 2 avtomobili Sherobotdan. Sherobotdan Nexa oladiganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p. Aka yoqilg'isi nimada edi? Yoqilg'isi metan nechtalik aka? 90 talik metanda. Qolgan joylar aka kraska radno, ha? Nech pul yasmi endi? 15 idan yili. 2015 67 deyapsiz aka. 67 million aka baho qo'yapti. Sherobotda Nexa 2 avtomobil. Ikkita joyda bir qarashdan kraskasi bor. Xo'p, aka savdo necha bo'ldi? 59 ga bermadingiz. Naqdga variant o'ynaymiz aka. Naqdga nomerni ayting aka. 94lik 200 12-22 nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. 59 ga berilmagan Nexa 2 avtomobil 2015 Sherobotdan. Nexa 2 avtomobil 2014. Xo'p, 2014 1.6
Super kondisioner metan qo'yilgan rul gidralka. Aka motor qanday? Motorlar zo'r. Xo'p. Kraska qanday aka? Toza. Kraskalar toza. To'r balon yangimi aka? Yangi. To'r balon yangi qo'yilgan. Xo'p. Aniga samolyotlari, mana burchaklari qo'yilgan. Aka probeg qancha? 139000 halol. Probeg 139000 halol yurgan probegi. Xo'p, mayfonni bekor baland qilgandilar. Xo'p. Aniga samolyotlari. Metan 100 talik aka? 100 talik temir metan ham qo'yilgan. Xo'p, mana aka bagajlari ham yangi, zapaskalar yangi. Aka puli necha pul mashinada? Qancha? 75 million so'm aka baho qo'yapti mashinada. Aka savdo necha bo'ldi? 68 75 baho qo'yilyapti, 68 savdo bo'lgan 2014 Nexia 2 avtomobili. Aka naftga sotamiz a? Variant yo'q a? Naftga sotamiz, variant yo'q. Nomerni ayting aka. 99lik 670 0098 shu nomerga bog'lanasizlar. Matiz 5 avtomobili 2006 Matiz 5 konditsioner, propanda, 4 poршин. Aka motor qanday? Motor zakon. Motor zver. Kraska qanday? Kraska? Kraskasi yo'q. Motor zver deyapti. Javob deyapti. Barcha balon qo'yilgan. Mana keyin ko'ryapsiz, chiqib sal pasaygan. Xo'p. Samochlarni ham ko'rsak, chiqol poli qilmagan oynalar kinopkada nikellar qo'yilgan. Xo'p, 120 000 km yurgan probeg. Aka probeg 120 mi? 120 000 yurgan, halol yurgani. Yurgan 120 000. Propan tabletka. Propan tabletka balon qo'yilgan. Puli necha pul aka? Matiz 5 ti. 35 milliongina. Albatta kami bor. 35 million aka baho qo'yapti. Xo'p, variant ham bormi yo'qmi aka? Yo'q, variant. Variant yo'q, naqd kelsa gaplashamiz. Savdo necha bo'ldi aka? Haftada. Varianti 5-10 kun, pul yetmasa dokumentgacha kutamadi. Xo'p, aka savdo necha bo'ldi savdo? Savdo necha bo'ldi? Savdo 32 bo'lib turibdi. 32 million atrofida savdo bo'lib turibdi. Aka 35 million baho qo'yapti. 32 dan chiqsa sotamiz. Nomerni ayting aka. 90lik. 90lik. 267. 267. 37.07. Shu nomerga bog'lanasiz albatta. Matiz avtomobili 2009. Xo'p. Propanda. Beskan sener, aka motorlar qanday? Motor yangi qilingan. Motorlar yangi, padushlar ham yangi qo'yilgan ekan. Antifrizda. Xo'p, 2009 da. Kraska qanday aka? Bitta kapotda kirilda bor. Bitta kapotda kirilda kraskasi bor. Balon yangi, Altair qo'yilgan. Xo'p, oldiga, orqasi boshqacha balon. Xo'p, chiqol qilingan, poli qilinmagan, prosto ekan. Oynalar uchkada. Xo'p, prizi 83 000 km yurgan Matiz avtomobili. Xo'p. Matiz so'rigan oblatchar uchun albatta. Xo'p. Aka yoqilg'isi nimada edi? Yoqilg'isi propan tabletkada. Xo'p, propan tabletka tagida turibdi. Buni ham ko'rsatishim mumkin sizlarga. Mana aka, propan tabletka. Xo'p. Aka necha pulyas buni endi? 2010 a? 2009 aytilishi 36 million baho qo'yilyapti. Albatta kami bor, kelishtirib beriladi. Nomerni ayting aka. 91lik 577 9551 shu nomerga bog'lanasiz. Matiz so'raganlarga 2004 Sarasedan pul zaril sotamiz. Gentraga to'lov qilingan. Xo'p, 2004-yil Matiz propanda 3 poршин. Motor qanday aka? Benzinda. Motorlar zo'r, benzinda. Kraska qanday aka? Gaz qo'yilmagan. Kraskasi 30% kraskasi bor. Balonlar hali yaxshi tishi bor. Xo'p, to'rtta balon yangi deyapman, yuradi alancha. Xo'p. Chiqol qilingan, poli qilinmagan, pol super, old oyna kinopkada 189 000 km yurgan Matiz avtomobili. Xo'p, Sarasedan aka sotamiz deyapti, orqa oynalar uchkada. Propan tabletka aka? Propan tabletka? Benzinda aytganda, uzr. Boyaklar adashtiryapman. Xo'p. Hali gaz qo'yilmagan, dokument shu yerdan bilan muammo yo'q. Xo'p. Aka necha pulyas Matizda endi? Yili necha edi? 2004 34 aka baho qo'yapti benzinda, albatta kami bor, kelishtirib beradi. Xo'p, variant yo'q, naqdga aka. Nomerni ayting. 91lik 573 2110 shu nomerga bog'lanasiz albatta. Sariq Matiz so'raganlarga Sarasedan 2009 Sariq Matiz. Oladiganlar bilsa bog'lanasiz hozir. Mashinani ko'rsa 2009 metanda ham benzinda konditsionerlar bor. Motorlar savatda ishlayapti. Sariq rangi bo'yalgan, ha? Sariqqa bo'yalgan. Oq bo'lganda oldi. Metalga bo'lgan ekan og'zi.
Xo'p. Oldi balon yangi ekan. Hammasi yangi. Xo'p, mana orqa balonlar ham yangi, charmqa balonlar ekan. Xo'p, sanoyichlari chiqol qilinmagan, poli qilingan ekan. Xo'p. Oldi oyna kinopka, orqa oyna ruchkada pol super, probeg 131 000 km yurgan. Zo'rmisizlar? Xo'p. Mana aka, orqa salonlari. Xo'p, metan 65 talik. Aka nechi pul deyapti? TTT litsenziyasi ham bor ekan mana aka. 36 million so'm aytilish. 2000 nechi edi? 2009 36 million aytilishi olib bemalol taksi qilishingiz mumkin. To'r balon zo'r, motorlar zo'r, ha? Zver hamma joy. Xo'p, 36 baho qo'yilyapti. Savdo nechi bo'ldi aka? 32 ga berilmadi, kelishtirib beramiz. Naqd sotamiz, ha? Nomerni ayting. 90 nechilik? 91 lik. 573 21 10 shu nomerga bog'lanasizlar, aka sotib gender olmoqchi. Labo so'raganlarga 2019 Angordan Labo avtomobili. Mana tevalari duga qilingan, ana bort kuzov davovga qilingan. Xo'p. Hujjati ham bor, hujjatga ham tex pasportga bor. Xo'p, yoqilg'isi metan, ikkita 35 talik, ha? Bitta o'rtaga, bitta orqada ekan. Xo'p, balonlar mana. Ya'ni nima qilingan? Motorlar qilingan. 2019 123 000 km yurgan Labo avtomobili. 2019 113 000 km yurgan motorlar qilingan. Aka nechi pul yasmi Laboni? 85 million aka baho qo'yapti. Qayerdagi mashin? Angordan 85 baho qo'yilyapti. Savdo nechi bo'ldi aka? 72 million. Savdo 72 million bo'libdi ekan. Nomerni ayting aka. 99 lik. 677. 15-11. Shu nomerga bog'lanasizlar. Xo'p. Aka variant bormi yo'qmi? Varianti yo'q. Varianti yo'q, naqd kelsa gaplashamiz. Tushundim. Udar Tico seriyalariga 2001 Tico Sarasedan aka. Ana, Sarasa ko'prikdan, Sarasa qaraydi, 2001-yil Tico avtomobili. Polna kraska bo'lgan, ha? Xo'p, benzinda ekan. Motorlar qanday ekan? Motor Zver. Motor Zver, akkumulyator yangi. Xo'p, 2001-yil Tico avtomobili, polna kraska bo'lgan. Xo'p, Damas balon qo'yilganda. Damas balon tushiradi. Orqa ham Damas, Matizmi? Xo'p. Na salonchilari. Xo'p, probeg 3 kurikdan oshiq. Barlar bor. Chorpolik barlar bor. Endi puliga yarasha Tico avtomobili. Xo'p, benzinda zapaska mana aka. Zapas akkumulyator ham, benzin ham bor aka. Uyga yetib olasiz bemalol. Xo'p, aka nechi pul yapsiz 2001 Tico'ni? Aka 20 million baho qo'yapti. Savdo nechi bo'ldi aka? 20 dan o'tamiz-da, to'g'rimi? Nechi pullarimiz sotamiz endi? Uni ham aytingda aka. 15 ga berasizmi yo'qmi? Kliniki bor. 15 dan oshish kerak-da, mana 20 dan tushamiz. 18, 17 shu atrofga-da. 20 deb turibmiz, endi kelishtiramiz-da. Endi 20 baho qo'yapti, kelishtirib beramiz. Nomerni ayting aka. 33 lik. 33 lik Human SIM karta, aha. 390. 32 32. 32 32 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beramiz. Aka, variant qilamizmi yo'qmi? Naqdmi? Variant yo'q, naqdga ekan.